32 ga chiqadi. Uzun hayajonlanib ketdi. Yomon ekanmi? Xo'xti bor. Lekin taslim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil sham. Aka yarashadi-yu, Bosoraydigan joyi yo'q. Bittaga yoqasiz kalonkasini Oysamoda nozlanur, yulduz esa qo'yib olasiz. Ketashi injiq. 400 kubalik maxluq. Balonni qayerda ko'rgansiz aka? To'g'risi aka, Damasimizda ham bunaqa balon yo'q-da. Tankani baloni-da bu. Assalomu alaykum, hurmatli skuter obunachilar, hurmatli muxlislar. Sizlar bilan yana o'sha skuter uz bo'ladi. Eng arzon narxda $250 dan boshlab $3000 gacha skuter va mopedlarni sizlar bilan obzor qilib beramiz. Qaranglar, eng yangi dizaynda 2025 varianti, eng full pakeleniyasi bo'ladi. Veli skuter. Bunga hech qanaqa dokument shart emas, 3 ta skorsli bo'ladi hamda oldi tortar akalar. Velosiped qilib minamansiz o'ta yengil, skuter qilib minamansiz tez. Tezligi 32 ga chiqadi hamda buni bunaqa akkumulyatori maytdan yoqiladi. 36 voltga akkumulyator qo'yilgan, maytda signallari bor, tagida mana faralari joylashgan bo'ladi. Buni qarang. Ko'rasizmi? Oldi tortar. Injiq bo'ladi, holatlari zo'r. Xudo xolasa bexijolat. Narxlarini 4.200 ming so'm kelishadigan xonalari ham bor. O'zi narxini 4.800 kerak. Anaqa hozir sezon deb yurganimiz yo'q. Narxlarini sizlarni obunachilar o'ylagan holat 4.200 ming so'm. Yana kelishtirib ham beramiz. Qayerda bor bunaqa narx? Shu videoni ko'rib kelyapsiz, bonusga kaska bilan jilet ham qo'shib beraman. Faqat shuni eslatishingiz kerak. Agar qo'shib bermasam, menda basay. Shu videoni ko'rib nima qilsangiz, kaska jilet qo'shib beraman. Hamda velosipedlarimiz bor. Bu 4.800 ming so'm bo'ladi. Narxi nima? Buni 7 ta skorsi bor. Bunda tepsiz qo'shib beradi. Maytdan yoqasiz, tepasiga anaqa charchab qolmaysiz xullas. Tepasiz qo'shib beradi. Tepasi qo'shib beradi. Anaqa skuter qilib minmaydi bunda. 4.800 ming so'm, 28 balonli. Hamda sport baklarimiz eng arzon narxda o'ta neobычный variantini olib kelib berganmiz. Qarang aka, yarashadi-yu, Bosoraydigan joyi yo'q. Hattoki akalar Masovadan boshlaydigan pullari ham qo'shilgan. 250 kubalik yangi o'rganmoqchimisiz? Hali sport bak minmagansiz. Bitta bosib oling. Qo'qiyotdingizmi? Tez yurib ketadi. 150lar, baribir 150 anaqa tez yurib ketadi, qo'rqinchli. Yo'q, 250 kubalik. O'rganmoqchimisiz? Tezlik 130 ga chiqadi xolos. Maksimal 130. Masovadan boshqa pullari bor. Mana. Ovozlarini. Injiq, rashi. Bunosiz. Orqaga odamni o'tkazib olib, o'zingiz tushundingiz aka. Ko'chalar sayr qilgani ketadi-yu. Narxi Telegramdan yozasiz, nomerimizga yozasiz, aytamiz, o'ta arzon chiqqan. Hamda hop, nimamiz bor? 400 kubalik maxluqimiz bor. Buni ko'pchilik BMW replika deydi. BMW emas, bu Yamaha R6 replikasi bo'ladi. Qaranglar, eng injig'i tezligi 180, 6 ta mekan skorsi bor, oldi ichki tormoz, orqa ichki tormoz, o'zini sovutish tizimlari bor, 2 ta silindrli bo'ladi, ABS tormozli, xullas eng zo'ri. Kelib turib ko'rsalaring bo'ladi. Bunaqa mopedni ko'rsatingda, uni balonlarini vashi injiq. 400 kubalik maxluq. Narxi $2700 ga baraka qilib boryapmiz. Pul bo'shatishga. O'z narxi qimmat chiqar. O'zlari emas 3000, 3200, 3300 sotilgan narsamiz narxi $2700. Bemalol xarid qilsalaring bo'ladi aka. Hamda velosipedlarimiz $150 dan baraka qilib boraveramiz. Akkumulyatorsiz holatda. Tentlarimiz ham bor, zapijaska $10 dan boshlab $100 gacha ham bor. Shu narsa bu narxi ham 450 ming bo'lsa kerak. Hamda tomli variantimiz рабочий qarang, balonlarni qarang. Buni biz tank balon deb nomladik. Balon o'ta qalin qarang. Bunaqa balonni qayerda ko'rgansiz aka? To'g'risi aka, Damasimizda ham bunaqa balon yo'q-da. Tankani baloni-da bu. Qarang, ikkita yanada ikkita mana bular o'zi 5 ta vanari bor. Ikkita signal, masofadan boshqa pultlari, Cobalt pul, oldi ichki tormoz qo'shilgan. Qarang, oldi ichki tormoz. Akkumulyatorlarini 20-32lik qilib yururlaring akalar. Buni qayerda ko'rgansizlar? 70 amperlik akkumulyatordan 6 ta qo'yilgan ekan. 70 amperlikdan 6 ta. Men ham to'g'risi endi ko'ryapman-da bunaqa narsalarni. Qarang. Qarang. Ko'ryapsizmi? 6 ta naq 1 2 3 4 5 6 70 amperlikdan
akalar, narxini 1,5 ming deb o'yladingizmi, hoji aka? Yo'q, 1400 deb o'yladingizmi? Narxi attiga $1170 baraka boraveramiz. Qayerda bor bunaqa narx? Qayerda bor? Shu videoni ko'rasiz. Bir mabodo endi sal qimmatroq aytyapti ekan bo'lsa, mana skidka deb qo'ygan ekan, shu ko'ra desangiz $1170. $1170. Bemalol kelaverasiz. Qora rangi bor, keyin bunaqa seri rangi bor, bunaqa ko'k rangi, yashil. Ichkarini bir ko'rsatib o'taman. Muraveylardan tomli variant sezon bilasizlar. 3 g'ildirak har xil assortiment bor. Xohlasiz mana unisi bor. Ko'rsatingda. Balonlar o'ta qalin bo'ladi. 2 ta, 5 ta fanar, 2 ta signal, 2 ta kolonka. Aka, zerikki balonsizmi? O'zingiz gaplashib ketyapsizmi yo'lda? Ashilla aytdi va og'zingizda bo'lmaydi u. Bittaga yoqasiz kolonkasini, oy samoda nozlanur, yulduz esa qo'yib olasiz, ketasiz aka, hoji aka. Narxini qimmat deb o'ylaysizmi? Shu navorotlar bilan 62 tormoz baloni qalin, maytlari qarangda. Ham bunaqa yuk bo'ladi, qarang, narsalar yuklab, ham bunaqa sidena bo'ladi. Endi full pokoleniyasini narxi attiga $720. Qayerda bor bunaqa narx? Sindirishmi, sindirish akalar. Hamda bunaqa nimalarimiz bor, invalidskiy variantlarimiz bor, har xilidan bor bularning. $520, $500, $500. To'g'risi qizingiz bezor qilib yubordimi? 3 oyoqli bir skuter olib bering deyaptimi? Keyin ham aytayaptilarmi, men bog'cha-moqchaga qizimni olib borishim kerak, u qiynalib ketdim, u taksiga pul ketyapti. Mashina olib bering, qarang, holatlarini qarang. Men aytga bir kishi o'tiradi, men aytga bir kishi orqaga bir kishi. Meni aytgas ekan, kashaloylarni ham olib yurmanglar, so'nkalarni. Pullarni tas-tas solarlarga ketadilar. Egartayda bachoylari ham bor, akalar. Xohlasangiz shu rangi, xohlasangiz mana bunaqa rangi bor, xohlasangiz bunaqa rangi bor. $500 ham demaymiz, mayli akalar. Shu videoni ko'rib kelsalaring $479. Bosaverasizlar akalar. Vashi arzon. Bemalol solishtiraverasizlar. Narxi vashi bexijolat. Hamda akalar, ko'ryapsizlarmi tomoni aynaysini? Prostoy, mana qarang, kichkina ko'rasizmi, kichkina? Endi buni qarang. Hattoki o'zini original nimalari ham bor, aynaklari. Kolonka deysizmi, telefon pastavka, yonida bunaqa yuk ko'taraman, men og'irroq deysizmi, balejniklar qo'shilgan, ruchnoy tormoz, oyoq tormoz, qo'l tormoz. Mana buni qarang aka. Bog'chaga borishim kerak, men yuk tashishim kerak. Bog'chaga borsam qizchalarim mana shu nima qilib, aqaba qarab tushib qolishim mumkin. O'shunda qo'qyapti, o'shuncha olmayapman deysizmi. Buni qarang. Mana uni eshik ochiladi. Qarang, mana o'tiradi, men aytgan bitta odam o'tiradi, mana. Mana yopib olasiz. Hech qanaqa tushib olmaydi bu. Men aytib ko'rasiz, men aytib ko'rsatingda men aytdi. Men aytib chuqur bo'ladi, ancha chuqur. Bemalol ketsa bo'ladi. Bemalol qarang, mana. O'zi men normalniy bo'lsam, 168 bo'yim bo'lsa, men aytgan yana bitta odam o'tirsa bo'laveradi. Bo'yi ham qarang, bemalol ketaveraman. Xotirjam ketaveraman. Ha, nima bo'lib tushib turib, xohlasangiz mana qizlar bog'chadan tashlab keldi, endi ish qilishingiz kerak. Ishni mana bitta qilasiz uchun, ishda. Bu ishga bo'ladi, oila uchun, ro'zg'or uchun, ish uchun nima desangiz bor. Hattoki buni endi tomlari ham bor. Narxi aniq narxni aytishadi. Shu turishi $870 kelishamiz akalar. Hamda tomi endi qo'shib olasizlar o'zlari. Hamda mana muraveyimiz bor. Belgilab ketasizlar o'sha odamda. Mana sizlardan narx arzon bas ekan, to'g'rasizlar haqiqatda. Eng arzoni javob beramiz. Qarang, ideal holatda akkumulyatorlari ham 2025 0 probeg. Xo'p, 32 lik akkumulyator 5 ta joylashgan bo'ladi. Balonlari shiroki, qarang 350 ham orqasi ham keng buni. Qarang. Mana ularni nima qilasiz? Yonda yuk quvvasiz bo'ladi, qarochi. Mayitlari, yonlari ochiladi. Xullas narxi 500 bas.
500 dollarga baraka qilib Qatta bor bunaqana. Kichkina skuterlar narxiga baraka qilib Faqat shu videoni ko'rasiz. Shu bola aytgan deysiz, qilib beramiz 500 dollar. Baraka qilamiz. Oling mana sizga. Короче, son chegaralangan yugurib olamiz. Golofkarlarimiz bor. Ancha-muncha joyda golofkar yo'q ekan hozir. O'shunga olib kelib berganmiz. 4 ta balon bo'ladi golofkarda. 3 ta balonlar ko'p bo'lsa, bu 4 ta balon. Hojalarga, yosh kattalarga, onaxonlarga hammaga aytaveradi. Inja holatda akkumulyator 20 dan 5 ta 40 kilometrdan 60 kilometrgacha yuradi. Narxi 850 dollar hamda hozirda eng avjiga chiqqan, trendga chiqqan 3 balonli skuterlar desam ham bo'lmaydi. Buni mashina desam to'g'ri bo'lar shekilli-da. Nimaga deyapsan desangiz qarang, balonlari ham tiniq turibdi. Buni 6 tormozli balonni ko'ryapsizmi? Dugada, masalan, endi bilmasam, har holatda bo'ladi. Urib netib olsangiz ham ancha-muncha nima shikast bo'lmaydi-da. Mana unga bo'ladi bo'lsa. Bunda pul sarflab bunaqa tepasiga yuk tashiyman deb turib, boshqa qilaman deb bunaqa tendasi o'rnatmaysiz. Shuni o'zi zavatskoy bor. Buni navarotini qarang, hattoki dvorniki bor. Powerlari hattoki bakovoylarda bor. Ichida ventilatorlari bor. Akkumulyator 32 likdan 5 ta, mana bu tepasida lidlari bor. Mana chiroqlari ham bor. Bu chirog'i, aynan chirog'i bo'lmayapti desiz, pulga bunaqa led qo'ydirib o'tirmaysiz-da. Naqd zavodskoy bunaqa nimalari bor, ledlari bor. Men sizga buni yoqib ko'rsatib beraymi? Ana qarang, siz uchun yoqaman. Mana. Ko'ryapsizmi? Xohlasangiz bunday qilib olasiz, xohlasangiz bunday qilib moslab olasiz. Nartavoni bilan birga inja holatda oldida jitkis tormoz, oyoq tormozlari ham bor. Narxi o'ta kopeyka holatda 965 dollar. 965 dollar qimmat aytib berdim aka. Bo'pti, shu videoni ko'rsangiz 950 dollarga baraka qilib yuboramiz. Ulgurib olinglar, bunaqa narx ancha joy yo'q. 950 dollar yana qimmatmi? 950 dollarga mayli sizlarga bunaqa tentlarini ham qo'shib beramiz. Orasini emsin, bo'lsa sizlarga bo'lsa bunaqa yo'llar tentlari bilan qilib beramiz. Qishda maza qilib yuringlar, eslab yuringlar. Tentlari bilan 950 dollar aka. Hamda bunaqa nimalari bor. Yangilangan dizaynda assortimentga kelgan inja holatda full pakleniya akkumulyator 32 likdan 6 ta qo'yilgan. Narginda 5 ta, bunda 6 ta. Akkumulyator 32 lik o'ta katta bo'ladi hamda balonlari tiniq holatda oldi ichki tormoz. Buni orqalari ham bekda. Qarang, orqalarini ko'ryapsizmi? Keyin mana sidinalari ham o'ta yumshoq bo'ladi. O'tirsangiz bor-u, yo'q quchoqlab oladi sizni. Vashinchi holatda. Narxlari 1000 dollar. Narxi arzon. Shu turishi bo'ladi. Bunaqa tent bunda yo'q. Tentimiz moslanmadik, tent yo'q. Lekin narxi o'ta arzon. Nimaga aytsangiz, kilometr uzoq yuradi. 50 dan 100 kilometrgacha yuraveradi. Akkumulyator ko'proq, ham orqalari bek, gabariti katta. O'tirib ko'rsangiz bilasiz. Oldiga men o'tirsangiz ham xotirjamroq o'tirasiz. Kengroq buni. Narxi oldingi videolarga ko'rsangiz 1350 sotilgan. Narxini 1000 dollarga baraka qilib yuboramiz aka. Bunaqa narx yo'q. Bemalol ko'raverasizlar, bakovoylari ham bor. Bunisi bakovoyni olib berganmiz. Hamda akalar zerikdilarim akalar, to'g'risini aytdilar, murabiy chug'liraringlar. Sizlarga skuterlarni o'ta arzon narxda obzor qilib beraman. Qaranglar, eng arzon skuterimiz. Chonda skuterimiz. Yangilangan dizaynda 14 balonli amortizatorlar, original old orqa tros tormoz, 3 ta skorosti bo'ladi. Masofadan boshlaydigan pultlari bor. Cho'ntaklari bor, orqa bagaji bor, Eng hozirda yomg'ir mavsum, qor mavsum. Masalan, endi har xil holat bo'ladi. Biroz joyga issiqroq ovqat tashiyman, boshqa tashiyman deb setkaga solsam, yomg'irda qolib ketadi deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Orqa bagajga solib olasiz, hech qanaqa yomg'ir bo'lmaydi, suvib qolmaydi, boshqa bo'lmaydi, xullas hech narsa bo'lmaydi, changamaydi. Narxi atiga 250 dollarga baraka qilib yuboramiz. Kursalarim ancha tushib qoldi agar 250 dollar ancha arzon bo'ladi. Faqat shu videoni ko'rsalaring, shundan qilib beramiz. Faqat 10 kun uchun mayli qilib beramiz. 10 kun uchun, mayli shu video, shu assortimentga ungacha qilib beraveramiz mayli akalar. Sizlarga bo'lsa sizlarga bo'lsin aka. 250 dollar so'mga hisoblaganda 3 million 100 ming, 3 million atrofida bo'ladi. Hozir unchalik qimmat emas, o'ta arzon bo'ladi. Ulgurib olinglar akalar. Hamda bunaqa dugali variantlarimiz bor, o'ta pishiq, balonlarini qarang, 8 diskali bo'ladi, maytlarida. Mana hattoki meni ham ko'taradi.
Ko'rasizmi? Injiq bo'ladi. Bunaqa yonda dugalari bor. Oldi uchun oyoq qo'ydigan duga bor, orqa uchun oyoq qo'ydiganlari bor. Maytlarida dugalari bor, orqasi bagaji bor, oldi orqa ichki tormozli, kalonkalari bor. Bu tablolari vashsha olibdi ekan. Mana tablo. Ko'ryapsizmi? Buni tezligini qarang. Tezligini qarang. Tezligi ham vashsha kuchli. Orqaga ham yuradi. Kulichlari xullas eng full pokoleniyasi narxi $680. Bu $650. Ikki xil varianti bor. Ko'rib, yoqqanini olib ketaverasizlar. Hamda tank modellarimiz $960. Alloh qancha tormozli, yonida dugalari, polnista dugali. Eng original versiyasi. Narxlarini sindirib yuboramiz. 1200 sotilgan vaqtida $960 dan marga qilib yuboramiz. Bunaqa narx yo'q. Bemalol ko'rasizlar. Shu spravka beramiz. Shu spravka degani nomer olaverasizlar. Gayi hujjatlari bor, bez hujjat emas. Hujjatlari bilan shu narx qilib beramiz. Hech qayerda yo'q. Narxi arzon. Hamda velosipedlarimiz bor. 10-20 velosipedimiz bo'ladi. Alloh qancha tormozli bo'ladi. 20 balonli 420 lik akkumulyator bilan jihozlangan 12 lik bo'lmaydi. Bemalol 2 kishi ketadi. Gabariti katta, 4 ta amortizator orqasiga qo'yilgan. Full pokoleniyasi. Marhamatga sotdik Andijonga 5,5 million deyapti bizda bunaqalarni ish. Akalar 4 million so'mdan baraka qilib yuboramiz. Bunaqa narx vashshi kopeyka narx. 4 million so'mga baraka qilib yuboramiz. Ulgurib olinglar akalar. Tezliklari ham zo'r, motori 250 watt. Kelib minib ko'raverasizlar akalar. Bemalol tekshirib hamma yo'g'ini ko'raverasizlar. Bo'lmasa kaska jiletlarni, bakovoylarni o'rnatib, zaryadchilarni qo'shib beraveramiz akalar. Bemalol kelaverasizlar. Hamda maydasak ham osongina o'tib beraveramiz akalar, qaranglar. Assortiment o'ta katta, polnista skuter bizda, serobgarchilik. Xohlasalaring akalar, start kalitdan yoqib o'chirgani zeriktilaringmi akalar? Tugma narsalarni yonida xondan ham olib kelib berganmiz akalar. Qaranglar, setkalari bor, orqa bagaj dastlabchilar uchun o'ta qulay, redline diskali bo'ladi, start stopli bo'ladi, oldi lob ayni zadniga yuradi, plus kontrol. Endi plus kontrol tushunmaydi, ko'pchilik avtopilot degani bor. Bitta gaz bosib tez beradi, avtopiloti ham bor. Alloh qancha tormozli eng full pokoleniyasi narx atiga 6 million so'm kelishamiz. Akkumulyator 6 talik buni, motorlari kuchli, minib ko'raverasizlar, tezliklari hamma yo'g'i zo'r bo'ladi. Bu ham shu, bu kalitli. Bu ham narxi bir xil bo'ladi. Hamda yangilangan versiyalari, balonlari vashshi tanavolar ekan. Kelingda bu tomondan bitta ko'rsatayinda. Balonlar, mana bu balonni ko'rsatingda. Endi bunikini ko'rsating. Ko'ryapsizmi? Vashshi qop-qora. Qorasi yerda yaxshi ko'ramizlar, akalar. Diskalarigacha qorasini olib kelib berganmiz. Vash olibda qalin bo'ladi. Yo'llari polnista dugali, Alloh qancha tormoz, zatniga yuradi, avtopilot, plus kontrol. Nima desalaring bor. Endi hozirda Liboydan so'raverasizlar, ancha-muncha skuter sindirgan, trendga chiqqan shu bo'ldi. Maytlarni qaranglar, qovog'ini solib turadi. Tank modelda skuteri bo'ladi. Vashshi olibda bo'ladi. Zatniga yur. Eng full pokoleniyasi narxi. Oyatulloga narxi necha pul chiqdi? Mana. Xullas $430 ga baraka qilib yuboramiz. Sindirib yubordik narxlarini. Akkumulyatorlari 5 ta 20 dan qo'yilgan. Ulgurib olinglar. Tormozlari original moshnisi. Bular menimcha shunaqa 450, 430 yonaverdi chiqyapti akalar. Hamda ochki ko'z variant 2025, 2024, 23 varianti trendga aylangan Tesla varianti o'zlaring yaxshi bilasizlar. Skuter meni biladi. 16 balonli yangi mana baxmalchi turibdi akalar. Ko'ryapsizlarmi? Baxmali ham olinmagan. Oldi ichkisi orqa tros tormozli 5 ta 20 akkumulyator, orqa bachoylari qo'yilgan. Full pokoleniyasi narxi 4,5 million so'm chiqadi. Mana unisi bor. Bu original oldi orqa ichki tormozlisi. Bu narxi 5 million so'm chiqadi akalar. Hamda yo'l tanlamaslarimiz sotuvda mavjud. O'ta niyabeshlilari har xil assortiment olib kelib berganmiz akalar. Xohlasalaring mavlarini akalar 4 million so'm qilib beramiz akalar. 4 million so'm 5 ta 20 akkumulyator minib ko'rasizlar. O'ta niyabeshli. Mavlus yangi keldi. Bu ham bir 4,5 million so'm ona yerda chiqsa kerak. Bu zadniga yuradi, avtopiloti bor, yangi dizaynda oldi ichki tormozli full pokoleniyasi 4,5 million so'm. Lekin undan sal arzonroq chiqishi ham mumkin. Bu narx endi chiqadi. Sizlarga yana zapchastlarimiz
perchatka deysizmi qishga, hamda kaska deysizmi, bachoy deysizmi, setka deysizmi, tent deysizmi, mana qarang, ko'ryapsizmi? Tentlari ham bor. 100 ming so'mdan boshlab $100 bor. Telefon postavka deysizmi, bunaqa nimalar, diska deysizmi, motor deysizmi, zaryadchilar deysizmi, motor deysizmi, xullas nima desangiz velosiped uchun, skuter uchun bor. Bemalol kelaverasizlar. Hamda velosipedlarimiz sotuvda mavjud. Germanskiy variantlarimiz 1.200.000 so'mdan boshlab qimmatlab ketaveradi. 2.5 million so'mgacha bor. Hamda yosh bolalar uchun veloskuterimiz injiq holatda Bonvi brendniki. Buni 20 ballonlisi, 16 ballonlisi bor, har xil. Narxlari ham har xil chiqadi. Mana qarang mana. Har xil kichkinalari ham bor. Oddiy skuter nimalarimiz, ichkaridagilari ham bor mana. Kelingda. Yig'ishtiryapti. So'mdan boshlab qimmatlab ketaveradi. 3 g'ildiraklilardi, velosiped kichkinalaridan 480 ming so'mdan qimmatlab ketaveradi. Xolos, samokatlar bor. Xullas, liboy xilidan bor. Manzilimizni ko'rsatib o'tamiz. Manzilimiz qatnaydi, 60 yo'nalishi bo'ladi. Sizlarga yana bir narsani eslatib o'taman. Skuter olmoqchimisiz? 90lik 143 48 ga murojaat qilasiz. Agar zapchast kerakmi? 33lik 3095500 ga murojaat qilasiz. Agar velosiped kerakmi? 99lik 879 48 nomerlarga murojaat qilasiz akalar. Sog' bo'linglar, sizlar bilan yana skuter sog' bo'lasizlar.